Assalomu alaykum hurmatli dasturchilar. Musobaqa o'yinini birinchi vazifasini bajaramiz. Birinchi vazifa mana shu menyuni yasashimiz kerak. Va buni funksiya qilamiz. Va foydalanuvchi toki bir bilan to'g'ri orasidagi sonni kiritmaguncha qayta-qayta so'rasin. Biz bu funksiyani oldingi o'yinlarimizda qilganmiz. O'ylaymanki bu sizga qiyinchilik tug'dirmaydi. Videoni to'xtatib o'zingiz qilishga harakat qiling. Mana endi devam etamiz. Funksiya nomini menyu deb ataymiz. Va birinchi menyumizda ikkita parametr qabul qiladi. Birinchisi xabar, ya'ni ekranda nima menyu chiqishi kerak. Ya'ni hozirgi misolda aynan shu menyu chiqishi kerak. Mana shuni parametr sifatida biz yuboramiz. Xabar deb nomlaymiz. Ikkinchisi foydalanuvchi kirishi kerak bo'lgan sonlarning ketma-ketligi, ya'ni ro'yxati. Ya'ni bizani holatda bu 1 2 3 4 dan iborat. Mana shuni parametr sifatida berib yuborishimiz kerak. Bunga buni ro'yxat deb nom berdik. Mana endi qayta-qayta so'rash uchun biz to'xtamaydigan, ya'ni cheksiz sikl yaratishimiz kerak. Uni biz while true bilan yaratamiz. Yoki bo'lmasam while son, yoki bo'lmasam bo'sh bo'lmagan satr, nol bo'lmagan son va hokazo. Hammasi natijasi true qaytaradi. Endi kirishamiz. Foydalanuvchidan so'rashimiz kerak. Foydalanuvchi tanlagan qiymatni tanlov degan o'zgaruvchiga yozib olamiz. Inputga hozirgi mana bu xabarni yozishimiz kerak edi, lekin biz uni parametr yordamida yuboradigan bo'ldik. Mana shuning uchun parametrni o'zini yozamiz. Va undan so'ng qiladigan ishimizni tekshiramiz. Agar tanlov son bo'lsa, ya'ni is digit degan satr metodi bor. Undan keyingini uni int ga o'giramiz, chunki harf bo'lgan paytda int ga o'girsak xatoli chiqib dasturdan chiqib ketadi. Int tanlov va bu nimani ichida bo'lsa, aynan shu ro'yxatda ichida bo'lsa, ya'ni biz parametr sifatida 1 dan 4 gacha bo'lgan sonlarni yuboramiz. Shunda u 1 bilan 4 orasida bo'lsagina mana shu blokka, ya'ni if blokiga kiradi va biz funksiyadan mana shu qiymatni int ga o'girib qaytarib yuborishimiz kerak. Tanlov deymiz. Shunda mana shu funksiya aynan shu qiymatni qaytaradi. Xo'p, agarda noto'g'ri qiymat qabul qilsa, mana shu menyu qayta-qayta ishga tushadi. Mana hozir ishga tushiramiz. Va menyudan qaytgan o'zgaruvchini yana tanlov degan o'zgaruvchiga beramiz. Bu tanlov o'zgaruvchisi bilan funksiyaning ichidagi tanlov o'zgaruvchisi eslatib o'taman, boshqa-boshqa. Nomlari bir xil bo'lsa-da, umuman xotirada boshqa-boshqa. Va buni mana ekranga chiqazamiz. Ishga tushiramiz. Natijada xatolik berdi. Nimaga? Chunki menyu degan funksiyamizni ikkita xabar, ikkita parametr berishimiz kerak. Ya'ni mana bu joyda parametr deyilsa, termini bo'yicha bu joyda argument deyiladi. Ya'ni ikkita argument berishimiz kerak. Birinchisi menyu xabari, mana menyu xabari tayyor. Qulaylik bo'lishi uchun buni oldindan kiritib qo'ysak bo'ladi. Xabar deymiz. Va mana bu yerga aynan shu o'zgaruvchini beramiz va keyingisi bu ro'yxat. Ro'yxatni biz rating, range funksiyasi orqali yaratib olsak bo'ladi. 1 dan 4 gacha sonni hosil qilish uchun biz 1 bilan 5 ni kiritamiz, chunki 5 ni o'zini hisobga olmaydi. Shunda 1 2 3 4 sonlar ro'yxati bo'ladi. Ishga tushiramiz. Mana natijada bizda funksiya paydo bo'ldi. Mana hozir yozadigan bo'lsak, yopishib qoladi. Keling shuni slash n bilan pastga tushirib yuboramiz. Qayta ishga tushiramiz. Mana endi yozadigan bo'lsak, pastga yoziladi. Mana 1 ni yozsak chiqib ketdi. To'g'ri. Endi noto'g'ri qiymat berib ko'ramiz. Noto'g'ri qiymat bersak, yana qayta-qayta menyu ochiladi. Umuman vazifa bajarildi. Agar qulaylik uchun xohlasangiz, mana bu qayta-qayta menyu yozilmasligi uchun oddiygina xabar chiqazadigan qilib yozsangiz bo'ladi. Biz uni oldingi videolarda ko'rganmiz, shuning uchun uni yozib o'tirmaymiz. Xo'p, endi keyingi vazifaga o'tamiz. Keyingi vazifa bu dasturimizni strukturasini yozib olamiz. Ya'ni bizda menyuda birni foydalanuvchi birni bossa, o'yin natijalari degan funksiyani chaqirsin. Ya'ni o'yin natijalari ichidagi shu dastur o'yin natijalari degan funksiyani ichida yozamiz. Ro'yxatdan o'tish alohida funksiya qilamiz buni va 2 ni bosgan paytda mana shu funksiyani chaqiradigan qilib yozib qo'yamiz.
kirishga, ya'ni login bo'ladi. Buni alohida login degan funksiyaga olamiz. Hozircha, ya'ni strukturasini yozayotgan paytda pass degan kalit so'zini yozib ketamiz. Mana shuning uchun berilishda pass kalit so'zi bilan funksiyalar strukturasini yozing deyilgan. Ya'ni hozir shu funksiyalarni o'zini yozib chiqamiz. Keyingi vazifada mos ravishda birini tanlaganda aynan shu funksiyani, ikkini tanlaganda register, uchni tanlaganda login funksiyasini chaqirish kerak. Ya'ni umuman aytganda mana shu ikkinchi va uchinchi vazifa bu dasturning strukturasi hisoblanadi. Mana shuni hozir tuzib qolamiz. Demak, bizda 3 ta funksiya bo'ladi. Mana shu 3 ta funksiyani yozib olamiz. Mana buni bu xabarni boshqa moduldan mana shu main modulini chaqirganda mana shu kod ishga tushib ketmasligi uchun esingizda bo'lsa, mana bunday kod yozamiz. Yani şunu hazır yazıp koyup olamız. Yani bu asosiy dastur olsa, asosiy işki çürüyor diyen noktası olsa, işki çürüyor bu mesela aks halde işki çürmeydi. Hani şimdi kolgen funksiyelerini yazıp çıkarmız. Yani strukturası. Pas diyen yazını yazmasak, bana şu kalt sorunu yazmasak, dastur işlemeydi, hatalık verirdi, bana şunu aldın alıştı. Pas diyen yazını koyup gitmemiz. Ve ikinci içi kırıp, her bitlesin, alakı da alakı da kodlarını yazıp çıkarmış. Bana bu yerde pas yazmasak, bana bu D'ye kızıl çizik çıkıp koyun. Eğer ben alıp içki çıra diyen olsam, bana şu cahide bana hatalı verir. Şunun için bana pas degen sözü yazıp koyar diyen olsam, bana hatalı keder. Yeniden üçüncü vazife, bana şu tanlığı yakarıp, mouse bölgen fonksiyonu çakırışımız gerek. Yani eğer tanlığı birge ten bölse, show results yani. Javoblarni ko'rsatgan funksiyani chaqirgan. Aks holda agar tanlov 2 ga teng bo'lsa, unda ro'yxatdan o'tish funksiyasini chaqirsin. Va 3 ga teng bo'ladigan bo'lsa, login funksiyasini chaqirsin. Mana bu yerda 2 nuqta qolib ketdi. Va aks holda elif tanlov 4 ga teng deb yozsangiz ham bo'ladi. Lekin boshqa variant yo'q. Aslida 1 2 3 4 dan boshqa variant bo'lmaydi, chunki mana bu funksiyadan qaytib kelmaydi. Faqatgina 1 2 3 4 bo'lsagina qaytib keladi. Shuning uchun else deb yozib qo'ysangiz ham yetadi. Else deymiz, chiqib ketish uchun break deymiz. Ya'ni bizda hozir cheksiz sikl yo'q. Mana shu cheksiz siklga kiritib qo'yamiz. Ya'ni qayta-qayta so'rasam chiqib ketmasin. Va mana buni hammasini while blokiga kiritib qo'yamiz. Ya'ni tab bosib kiritib qo'yamiz. Mana endi ishga tushiramiz. Ishga tushiradigan bo'lsak, mana 2 ni kiritdik. Qayta menyuga chaqiradi. Ya'ni 2 ni kiritgan paytimizda funksiyani ichiga kiradi, login funksiyasi ichiga kiradi, qaytib chiqadi va yana while true ga qaytadi va yana menyuni hosil qiladi. Bo'ldi. Bizda dasturimizning strukturasi tayyor bo'ldi. Keyingi video darsi har bittasini bitta-bitta ichiga kirib İçindeki kodlarını yazıp çıkışı kuramsın.